Bismillahirrahmanirrahim. Qon najasmi degan savol beribdilar. Ibodatul Islomiya kitobida qon najas deyilgan ekan. Avvalambor biz shar'iy hukmni unaqangi ibodat Islomiya yoki shunga o'xshagan kitoblardan olmasligimiz kerak. Shar'iy hukmni Qur'on sunnatdan olinadi. Qaysiki kitobda Qur'on sunnatdan agar dalil zikr qilingan bo'lsa, o'sha kitobdagi gapni olinadi Qur'on sunnatni zikr qilayotganligi uchun. Qaysiki kitobda Qur'on sunnatni zikr qilmagan bo'lsa, u kitob odamning gapi bo'ladi. Unaqa gaplarga ergashishga biz buyurilmaganmiz. Biz iymon keltirganda la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb iymon keltirganmiz. Allohdan o'zga haq iloh yo'q va Muhammad alayhissalom Allohning rasulidir deb. Mana shu iymonimizni ichiga faqat shularning gapi gapgina degan narsaga ham iymon keltirganmiz. Va ustiga bizdagi bu kitoblarda taassub uslubida yozilgan. Ya'ni mazhabga mutaassiflik bilan ko'r-ko'rona ergashtiradigan qilib yozilingan. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi: "Biz agar bir narsada tortishsak, nima qilishimiz kerak? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi va Rasul" In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Nimadaki talashib qolsanglar, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsanglar, shuni Alloh rasuliga qaytaringlar degan. Allohning kitobi va rasulining hadisiga qaytariladi. Qon masalasi ham xuddi shunday. Qon tahorati buzish buzmasligimi, qon najosat yoki najosat emasligimi, hammasi buni Qur'on sunnatga qaytariladi. Qur'onga qarasak, qon haqida nima degan? Alloh subhanahu va taolo qon haqida aytadiki, "Au daman masfuha." Qonni bo'g'izlaganda, hayvonni bo'g'izlaganda chiqadigan qoni ana shugina harom deydi. Ana shugina harom deydi. Buni ham Alloh taolo hozir haromligini aytayapti. Yeyishlik haromligini. Bu degani najas degani emas, baribir. Haromlik boshqa, najosatlik boshqa. Biz hozir bu masalaga ham kirishamiz. Demak, bu oyat keltirishdan maqsad qon qachon harom bo'ladi? Qon bo'g'izlanganda hayvonni bo'ynidan chiqqan qon harom bo'ladi. Bundan boshqa har qanday qonlar harom ham emas, najas ham emas. Agar pokiza hayvonlardan chiqadigan qon bo'lsa, odam ham pokiza. Alloh subhanahu va taolo odamni najas qilmagan. Malaqada karram nabani adam, odam bolasini mukarram qildik degan. Xususan mu'min inson bo'lsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, innal mu'mina la yanjus. Mu'min hech qachon najas bo'lmaydi deganlar. Mu'min hech qachon najas bo'lmaydi. Hatto kofirlarda ham innamal mushrikuna najas. Mushriklar najas degandagi najosati u ma'naviy najosat. Hissiy najosat emas. Unga dalil, hech qachon Rasululloh kofir tegib ketgan bir narsani yuvishga buyurmaganlar. Mana bu dalolat qiladiki, ular ma'naviy najos, to'g'ri? Hissiy najos ham bo'lishi mumkin agar badanida najosat bo'lsa. Lekin shunchaki kofirlik jinsidan ularni qarasak, ular hissiy najosat emas, ma'naviy najosat. Demak, insonning qoni najos emas. Insonni qoni badaniga tegsin, kiyimiga tegsin, uni yuvish vojib bo'lmaydi. Hayvonlardan ham, halol hayvonlarning ham qoni najos emas. Uni badaniga tegsin, insonni yoki insonni kiyimiga tegsin, uni yuvishlik vojib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam zamonida qassoblar bo'lgan. Yoki qassob bo'lmasa ham hayvon suyuvchi insonlar bo'lgan. Ma'lumki qassob insonga, hayvon so'yadigan insonga bu qon sachiraydi. Hech qachon biror hadisda kelmadi payg'ambarimiz o'sha qassoblarga masalan kiyimlarini almashtirishga buyurganlari yoki ularni badanidan tiyib ketgan joylarini yuvib tashlashlikka buyurgandi degan joyi kelmadi. Bu umumiy balvo bo'lgan ish edi.
hammani boshiga tushadigan holat edi. Rasululloh unda sukut qilib qarab turmasdi agar najosat bo'lganda. Va xuddi shuningdek Hasan Basriy aytganlaridek mazalul muslimuna yusalluna fi jarohatihim. Musulmonlar azaldan jarohatlarida namoz o'qib kelishgan. Ya'ni jarohat bo'lgandan qon oqadi. Qon badanga, kiyimga oqadi. Mana bunda hech kim kelib ehtimol u qonini, yarasini boylab olgandir degan gapni ko'tarib kela olmaydi. Sahobalar hammasida ham bunaqangi hozirgi zamondagidek bog'lab oladigan latta puttalar anaqa narsalar muhayyo bo'lmagan. Ular jarohatlardan qon oqib namoz o'qiverishgan. Shuning uchun insonning badanidan chiqadigan qon, hayvonni ham halol hayvonni ham badanidan chiqadigan qon najas bo'lmaydi. Hayvon bo'g'izlanganda bo'ynidan chiqadigan qonni Alloh harom dedi. Damal masfuh deyiladi. U harom, ya'ni harom degani uni yeyish harom. Shuning uchun ham oyatda hamma yeyiladigan narsalarni safra kelyapti. Oldin arablar qonni pishirib yegan, xuddi jigarga o'xshatib. Hozir shu aytilinyapti, yeyish harom deb. Uni ham najosat deyotgani yo'q. Unga dalil yuqoridagi o'sha qassoblar, boshqalar hayvonni so'yganda qoni sachraydi. Rasululloh o'shanda biror kishiga uni yuvgin deb buyurmaganlar. Demak, haromlik boshqa, najosatlik boshqa. Xuddi shuningdek spirt ham uni ichishlik harom. Lekin u tiyib ketsa najos bo'ladi degani emas. Unga ham dalillar ko'p. Buni biz o'rdunda bayon qilgandik. Unga bir qancha dalillar bor. Demak, mana bundan bilinadiki, haromlik boshqa, najosatlik boshqa. Yoki xuddi shuningdek masalan, sigaret chekishlik harom. Lekin bu degani sigaret najos degani emas. Ya'ni insonga tiyib ketsa najos bo'lar ekan degani emas. Va bundan boshqa bir qancha misollar keltirish mumkin. Haromlik bilan najosatlik o'rtasida farq bor. Mana shuni tushunmagandan bir-biriga aralashtirib yuboradi ko'pchilik. Haromlik boshqa, najosat boshqa. Demak, xulosa qisqasi, insonning badanidan chiqadigan qon tahoratni ham buzmaydi va u najos ham emas. Hayvonni ham, halol hayvonni badandan chiqadigan qonlar tahoratni ham buzmaydi. U kimga tegib ketsa najos ham emas. Va uni bo'g'zidan chiqadigan qon esa yeyishlik harom xolos. Faqat insonni bir o'rnidan chiqqan qon najos deyiladi. Sabilayndan chiqqan qonlar. Sabilayn ikki avrat. Erkakli bo'lsin, ayolli bo'lsin ikki avrati. Mana shu ikki avratdan chiqqan qongina najos deyiladi. Boshqa qonlar najosat emas va tahoratni ham buzmaydi. Shuning uchun ham Asra ibn Umar basratan va lam yatawaddo. Ibn Umar radhiyallohu anhu bir husnbuzarni siqib undan qon chiqarganlar. Ya'ni o'shunda tahorat ham qilmagan, badanini ham yuvmagan. Unda tahorat ham qilmagan, badanini ham yuvmagan. Mana bu oyat qaraydiki, u tahoratni ham buzmaydi, najos ham bo'lmaydi. Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم